arkadaşlar. Selam aleyküm. Sizler de yoldan sonra video kalıştı. Mecbur oldu. Biz hazır da Rusya devletindeyiz. Kızım Amine Han. Kendi köyü kele oldu ki kendi bir ay oldu. Bir ay ki kendinden beri sinema girip yatırdı. 10 gün davalandık. Dedik ki ben lisede rüzgarış bombadı. Ondan ki Moskva'ya Marozovskiy degan bolnitsaga yotqizishdi hozir. O'pkasida suv bor deb tashxis qo'yishgan. Ikkinchisi varok sertsa deb tashxis qo'yishdi. Hozirda bolaning istimasi tushmayapti, davlingasi tushib ketgan. Kislorodda yotibdi. Yemayapti, ichmayapti. Yurmayapti. Doktorlar hazır. Operatsiya deyapti. Shuning uchun sizlardan yordam so'rab majbur bo'ldim. Videorolik qilishga. Qizim 15 yoshda. Men hozirda ishlay olmayapman. Sizlardan iltimos. Bolam operatsiyasiga yordam beringlar. O'linglardan kelgach. Duo qilinglar. Farzandim yaxshi bo'lib ketishiga. Kenja farzandimda o'zim Rossiyada 6 yildan beri yuraman. Kanikulga havo almashtirgan, chaqirgan edim. Kelgandan beri yotib qoldi, kasal bo'lib. Hozir shu tashxisi shu o'pkasida suv bor, operatsiya qilib. O'pkani operatsiya qilish kerak. Sizlardan iltimos, bolam operatsiyasiga yordam beringlar. Qo'linglardan kelgach, duo qilinglar. Farzandim yaxshi bo'lib ketishini. Sizlardan iltimos qilaman. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Kripto nomerlarimiz bor. Hozir biz yotgan joy pullik. Kuniga 11 mingdan to'lab yotibmiz. Polisimiz yo'qlik uchun. Operatsiya ham bayog'i pulli bo'ladi Moskvada, o'zingizlar bilasizlar. Chetda yurganlar buni biladi. Qo'lingizdan kelgancha yordam qilinglar. Karta nomerlarimiz bor. Hozir katedr kapelnitsa ulab kislorod ulab qo'ygan yurak surishlari baland davleniya tushib ketyapti iltimos bolamni davolanish uchun yordam beringlar iltimos qilaman